Assalomu alaykum azizlar. Xudo xolasa bir manfaatli kim ishini joy qarab bilgan bo'lsa yarib qo'yinglar. Pullaridan qiziq. Xiva yo'ldan shu 1 kilometr bir где-то 1,5 kilometr girganda Zumrad kafe bo'ladi. Chap qo'limizda Zumrad kafe emas, o'ng aylanganda shu yerda 2 etaj gaz suv svetidan muammosi yo'q. Ayrim sabablarga ko'ra sotiladigan bir tüm arzon joy chiqib qoldi. Eldan aytib o'taman. Narxlari ham 280 million so'm. Dokumentimden umuman muammo yo'q. Bir yine ko'chib kelib o'tiribdi. Yashab o'tiribdilar, ko'rib o'tishlaringiz mumkin. O'zlarining nomerlarini ham qoldiramiz. Kim ishini joy qarab bilgan bo'lsa, bizlar chiqarsa, ikkalamiz ko'rsatamiz. Xudo xolasa 180 metr kvadrat, 2 qavatli hovli joy. Videoni ko'rib o'tinglar, qolganini yana gaplashaveramiz. Joyimizni ko'rgan bo'lsangizlar, pastda zal, spalnilar bor, ichki komnatalar bor, tepada shunday spalni, ichki komnata, zallari bor. Narxam dim qiziq, o'sha bedena ko'chaliklar tushgan, yashab o'tiribdilar kelib, xudo xolasa. Agar kim shu yerlardan joy qarab bilgan bo'lsa, videoni maksimal tarqatib shu qo'llab tursangizlar, egalarına yetib borsa, shu kim olsa, yaxshi kun to'ylab bo'lsin. Nima deymiz? Alda qadam telefonsa ikkalamiz ko'rsatamiz, xudo xolasa. Dokumentlari 100% tayyor. Yana aytib o'taman. Gaz, suv svetidan umuman muammosi yo'q. 180 kvadrat metr. Xudo xolasa yana bog'larni ham ko'rsatdik. Aytaverasizlar. Assalomu alaykum azizlar. Xudo xolasa bir manfaatli kim ishini joy qarab bilgan bo'lsa yarib qo'yinglar. Pullaridan qiziq. Xiva yo'ldan shu 1 kilometr bir где-то 1,5 kilometr girganda Zumrad kafe bo'ladi. Chap qo'limizda Zumrad kafe emas, o'ng aylanganda shu yerda 2 etaj gaz suv svetidan muammosi yo'q. Ayrim sabablarga ko'ra sotiladigan bir tüm arzon joy chiqib qoldi. Eldan aytib o'taman. Narxlari ham 280 million so'm. Dokumentimden umuman muammo yo'q. Bir yine ko'chib kelib o'tiribdilar, yashab o'tiribdilar, ko'rib o'tishlaringiz mumkin. O'zlarining nomerlarini ham qoldiramiz. Kim ishini joy qarab bilgan bo'lsa, bizlar chiqarsa, ikkalamiz ko'rsatamiz. Xudo xolasa 180 metr kvadrat, 2 qavatli hovli joy. Videoni ko'rib o'tinglar, qolganini yana gaplashaveramiz. Joyimizni ko'rgan bo'lsangizlar, pastda zal, spalnilar bor, ichki komnatalar bor, tepada shunday spalni, ichki komnata, zallari bor. Narxam dim qiziq, o'sha bedena ko'chaliklar tushgan, yashab o'tiribdilar kelib, xudo xolasa. Agar kim shu yerlardan joy qarab bilgan bo'lsa, videoni maksimal tarqatib shu qo'llab tursangizlar, egalarına yetib borsa, shu kim olsa, yaxshi kun to'ylab bo'lsin. Nima deymiz? Alda qadam telefonsa ikkalamiz ko'rsatamiz, xudo xolasa. Dokumentlari 100% tayyor. Yana aytib o'taman. Gaz, suv svetidan umuman muammosi yo'q. 180 kvadrat metr. Xudo xolasa yana bog'larni ham ko'rsatdik. Aytaverasizlar.